o'zbekistondagi barcha kasalxonalarda tabiblarning ishlashiga ruxsat berildi birinchi maydan yana nimalar o'zgaradi mavzu tafsilotlari bilan rahmad umar adliya vazirligi ikki ming yigirmanchi yil birinchi maydan boshlab qonunchilikda amalga kiradigan o'zgarishlar haqida xabar berdi rasmiy ma'lumotda aytilishicha qonun me'yorlarida to'qqizta o'zgarish bo'ladi ular orasida ai sakson benzini narxini davlat tomonidan bekor qilinishi tabiblarga tibbiyot tashkilotlarida ishlashga ruxsat berilishi va prokurorlar vakolatining qisqartirilishi kabi o'zgarishlar bor quyida vazirlik tomonidan e'lon qilingan ma'lumot bilan to'liq tanisha olasiz birinchi ai sakson benzini narxini davlat tomonidan tartibga solish bekor qilinadi ai sakson markali avtomobil benzini va dizel yoqilg'isi shu jumladan eko markali dizel yoqilg'isi chakana narxlarini davlat tomonidan tartibga solish bekor qilinadi va neftni qayta ishlash zavodlari tomonidan ularni sotish faqat birja savdolari orqali amalga oshiriladi ikkinchi tibbiyot tashkilotlarida xalq tabobati xonalari ochiladi davlat byudjeti mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladigan davlat muassasasi shaklidagi yuridik shaxs maqomiga ega respublika xalq tabobati ilmiy amaliy markazi tashkil etiladi shuningdek tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida va abu ali ibn sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlarida yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan xalq tabobatini rivojlantirish markazlari tashkil etiladi bundan tashqari tuman shahar viloyat va respublika -e darajasidagi davlat ko'p tarmoqli tibbiyot muassasalarida hamda nodavlat tibbiyot tashkilotlarida xalq tabobati xonalari ochiladi uchinchi hududlar dorivor o'simliklar yetishtirish bo'yicha ixtisoslashtiriladi dorivor o'simliklarni yetishtirish saqlash birlam yoki chuqur qayta ishlash klasterlari tashkil etiladi shuningdek hududlar dorivor o'simliklar yetishtirish bo'yicha ixtisoslashtiriladi to'rtinchi alkogol va tamaki mahsulotlariga yangi namunadagi aksiz markalari joriy etiladi beshinchi davlat organlari va tashkilotlarining axborot tizimlari va resurslarida axborotni shakllantirish saqlash va qayta ishlash faqat quyidagi noyob identifikatorlardan foydalangan holda amalga oshiriladi jismoniy shaxslar jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami yuridik shaxslar soliq to'lovchining identifikatsiya raqami ko'chmas mulk kadastr raqami manzillar geografik kod transport vositalari transport vositasining identifikatsiya raqami oltinchi bog'cha puli miqdorlari o'zgaradi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar ta'minoti uchun ota onalar to'lovi miqdorlari o'zgaradi yettinchi bo'stonliqda turar joyini ijaraga berganlik uchun alohida soliq tartibi joriy etiladi ikki ming yigirmanchi yil birinchi maydan boshlab ikki ming yigirma birinchi yil birinchi maygacha bo'stonliq tumanida tajriba tariqasida soliq solish obyektlarini hisobga olish va soliq ma'muriyatchiligining alohida tartibi joriy etiladi tajriba davrida jismoniy shaxslar tomonidan dam olish uylari dala hovli yakka tartibdagi uy joylar va yashash uchun mo'ljallangan boshqa turar joylar shuningdek ayrim mol mulk turlari soliq organlarining tayanch punktlari tomonidan soliq solish obyektlarining hisobga qo'yilgani to'g'risidagi bepul beriladigan guvohnoma asosida ijaraga beriladi sakkizinchi oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi oliy ta'limni rivojlantirish tadqiqotlari va ilg'or texnologiyalarni tadbiq etish markazi direktori mehnatga haq to'lash shartlari bo'yicha oliy ta'lim muassasalari rektoriga direktor maslahatchisi va direktor o'rinbosarlari oliy ta'lim muassasalari prorektoriga boshqarma va bo'lim boshliqlari fakultet dekaniga bosh mutaxassis katta o'qituvchiga yetakchi mutaxassis o'qituvchiga tenglashtiriladi to'qqizinchi davlat qurilish nazoratining yangi tartibi joriy etiladi qurilish sohasida nazorat inspeksiyasi va hududiy inspeksiyalar tomonidan qurilishi tugallangan obyektlardan foydalanishga ruxsat berish tartibini joriy qilgan holda moliyalashtirish manbalaridan qat'iy nazar xavf xatar toifasi past obyektlarni foydalanishga qabul qilish bo'yicha mavjud tartib ta bekor bekor qilinadi